Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi o'z kanali obunachilari. 2026-yil 3-may sanasiga Quva mol bozoriga kelganmiz mana. Ena bola sigirlar narxlari bilan tanishamiz, akalar. Ekranga bitta bitta layklar bosib, videoni kuzatib borishda davom etaverasizlar, akalar. Xudo xolasa telefon nomerlariga olib, chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Bor ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz, akalar. Gaplarimizda xato kamchilik nuqsonlar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qani bo'lmasa ketdik. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? 28 million kami bor. 28 million kam bor. Birinchi bolasi bola. Birinchi bolasi bola novoz. Nechta sutga? 7 litr suti bor, 5 litrga sinish bo'laversa. 7 litr suti bor, 5 litrga sinovga berilaveradi mana. 28. Puli 28 million kam bor ekan. Birinchi qorin, birinchi qorin bola novoz, 7 litr suti bor ekan, 5 taga sinov olishga berilaverar ekan, akalar mana. Nechi kurak? Nechi kurak? Tishimi? Tishi. Birinchi bolasi-da. Birinchi bolasi 2 kurak. Mana tishini ham ochyapti. Och. Ochmadi. Telefon nomeri ayting. 93lik. 93lik. 808. 808. 52 48. 52 48 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar, akalar mana. Turuvdi qaranglar, joning sog'ligiga. Barakasini bersin. Ketdik mana bir boshdan olaveraylik a. Oshta, assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? 27 million kam. 27 million kam bor. Nechinchi qorin? Uchinchi bolasi mana. Uchinchi bolasi. Sakkizta Kimi? suti bor. Chiroqni olsang yuringda, mana chiroqni olsang. Bo'ldi. Hozir mana shuni bitta olib olaylik. Mana. Bola qo'nazi nechinchi qorin? Uchinchisi. Uchinchi qorin. Bola qo'nazi uchinchi qoringa nechtasi bor? Sakkiztasi. Beraveramiz. Sakkiztasini olishga berilaveradi akalar mana. Turuvdi qaranglar. Bozor so'radimi? Bozor 23 million qilishmadi, yo'q qo'shasizlar. 23 tepasida aloqaga chiqishaveradi. Telefon nomer 90 90 162 162 54 94. 54 94 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar, akalar mana. Turuvdi qaranglar. Joning sog' Qo'yamiz aka, sotilmasa rosa bu. Mana bugun qo'yilar ekan. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Qo'yilib qolsa endi ag'ovlardan sizlarga endi xursandchilik deydi. Barakasini bersin. Mana shuni ovozchani ham olib qo'ying deyishdi mana. Turuvdi qaranglar. Kimdanidi, sizdanmidi, aka? Nechi pul bu? Berishaveradi, nomer aytaman, telefon qilishaveradi. Ayting. 94lik. 076 076 58 05. Oma, oma, yomon ekan bu borib turuvdi qaranglar. Voy, joning sog' bo'lsin. Siyvordan. Savdangiz bersin. Ketdik. Narxni aytmadi, aloqaga chiqishaverar ekan. Ketdik mana. Davom etamiz. Bu mana. Mana. Ha. Bozorda qizdiradi har hafta. Ana. Sherxon akamiz savdadalar. Savda qizdiring bitta baqir chaqir. Nechi pulga? 30 ga bermayapti. Nima ekan bu? Bitta обзор qilaylikchi bo'lmasa. Nima bo'lyapti? Bermayapti. Nima yo'qolib ketdi? Yuribmiz, aka, sekin sekin. Bo'lmasa ham nomimiz chiqib tursa. Bo'ldi, aka. Nechinchi qorin, aka? Bir beshinchi ham u. Beshinchisi bola. Novoz. Nechta suti bor? 10 ta. Mana. Bir to'rt beshinchi bolasi bola novoz. Sakkizta suti bor ekan, akalar mana. 30 ga bermayaptimi? Bering, aka, yaxshi bo'pti. Ancha yoshi ham qariroq ekan. Mani akani ham taniganlar bormi? Instagramda hali Kanalingizni nomi nima? Egamberdi. Egamberdiga laykni bosinglar. Rahmat. Layk bosib qo'yinglar. Instagramda bitta videongizni ko'rdim. Bugun buqani itimi, nima edi? Buqani iti. Suvda pishmadi. Barakalarni bersin. Ketdik, davom etamiz. Buni oldik a? Buni olmadik mana. Yana bitta olib orasida. Oshdan nechi pul ekan? Ya man mana qarang. O'zingiz chiqmaysiz, molingiz mana. Mana shunday olinadi, odamga chiqmaydi. Nechi puldan ekan? 25 million kami bor. Mana bepul ekan mana. Arzonni 25 kam bor. Bola buqa nechinchi qorin? 7 litr, 8 litr sutga beriladi. Sutga nechinchi qorin? Yosh qariroq, ha? Farq qilgan. Sakkizinchisi. Sakkizinchisi, yosh qariroq ekan mana. O'tib qolibdi. Sakkizta buni. Tishi sakkizta. Tutamlar olma zo'r ekan mana. Bolani ovoz ekan. 25 kam bor ekan. Telefon nomer? Yakka o'zinimi? Telefon nomer ayting. 91lik. 91lik. 674 674 2009. 2009 nomeriga aloqaga chiqaverasiz akalar mana. Qarisidan so'raganlarga. Barakasini bersin. Ketdik mana akalar. Turdi qaranglar. Bolani qaranglar, bolani akalar. Chiroyliligini qaranglar, sementali gibrid ekan. Turdi qaranglar. Voy jonim. Aka nechi pul ekan? 28 kam. 28 kam bor. Nechinchi qorin? Ikkinchisi. Ikkinchisiga bola Onasi bola. Onasi. Sementali gibrid onasi. Ikkinchi qoringa bola onasi nechta suti bor? 12 ta. Mana. 4.30dan 4 joyda degani mashq bo'ladi. Akalar turuvdi qaranglar. Voy joning sog' bo'lsin. Bozor nechi pul so'radi buni aka? 25,5. 25,5 qilishdi. Ustida aloqa chiqishaveradi. Telefon nomer 93lik. Necha? 314 314 0147. 0107. 0107. Aloqa chiqaverasiz aka. Qaranglar, barakasini bersin. Egamberdi aka. Chetdan davom etamiz. Mana. Savdolar bo'lyapti. Necha pul beryapsizlar bunga? 27 million. 27 million mana. Ammo bo'ylari yirik ekan mana. Egamberdi ochdi. Nechinchi qorin? Birinchisi. Birinchisiga bola Novoz. Nechta suti bor? 5 litr suti bor. Birinchi qorin. Birinchi qorin bola Novoz 5 ta sutga, bo'ylari 1.35 40 plus minus o'ynaydi. Necha pul baho aytdingiz? 37 aytdingiz siz? 27. 27. 10 million talashyapti. 10 million talash. Telefon nomer ayting aka. Sotib yuborasiz, barakasini bersin. Savdo bitarkan aka bosing. Ketdi mana. Va hali chiqadi 2 soatdan keyin. Mana. Moldi. Rajmi. Dali arzon variantdan deydi-yu. Necha pul ekan aka bu? Bozorga 3-4 yildan beri kelganimiz yo'q. Mana. Necha pul ekan aka? 28 deyapti. 28 deyapsiz. Bozor qancha qildi? Siz bu odam bilan gaplashing. 23 ga Siz bu odam bilan gaplashing-da. 23 ta so'rashyapti ekan, kelaman. Moloma chanim aka. Gapiringlar nimada olmiz? Bunisini olaveramiz akalar. Mana. Och tog'a, necha pul ekan bu? Bu ham gapirmaydi. Nimaga unaqa? Necha pul ekan aka? 24,5. 24,5. Mana. Nechinchi qorin? Rahmat. Ikkinchi, uchinchi qoringa bola. O'naji nechta suti bor? 8 ta suti. Sutlarni ko'rasizlar. Ikkinchi, uchinchi qoringa bola o'naji 8 ta sutga. Mana. Turuvdi qaranglar. Bozor so'radimi? Bozor. 24,5 qilyapmiz. 24,5 qilyapsizlar. 24,5 qilishdi berilmayapti. Barakasini bersin. Ketdik. Davom etamiz. Mana kel. Go'zallik nosdan deganlarga kel. Turuvdi qaranglar. Joning sog' bo'lsin. Bitta aka jicha bunday qilib turing, bitta rasmga olish. O't qara. Qaramadi. Kallasini bitta ko'tarsin. Kallasini ko'tarib ber, molni. Bo'ldi, go'zal bo'ldi. Necha pul ekan bu aka? 30 million kam bor. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin bola. O'naji nechta suti bor? 12 13 taga mana. Ikkinchi qoringa bola o'najini-da. Ikkinchi qoringa bola o'naji 12 13 ta sutga akalar mana. Molni go'zalidan so'rayal. Bozor qancha qildi? 23 24 qilyapti. Ustida aloqa chiqishaveradi. Telefon nomer 90 780 25 00 nomeriga aloqa chiqarasiz. 00 aloqa chiqarasiz. Barakasini bersin. Ketdi mana yana bittasi keldi. Yarimi oq, yarimi qora deydi. Aka necha pul ekan? 26 kam bor. Nechinchi qorin? Birinchisi bola O'najin. O'najin ham buqaga o'xshab ketibdi. Yozib ketinglar kommentariyaga. Chestli mana. Birinchi qoringa bola o'najin nechta suti bor? 7-8 ta suti bor. 7-8 litr sutga birinchi qoringa bola o'najin. Bozor necha pul qildi aka? 23,5. Ustida aloqa chiqishaveradi. Telefon nomer? Aytavering. Telefon qilishadi aka. Barakasini bersin. Ketdik, mana davom etamiz. Assalomu alaykum. Necha pul ekan bu? 32 kam bor. Mana akalar 32 million kam. Bozor qancha qildi? 27. Nechinchi qorin? 3-chi qorin. Bola qo'najin. Nechta suti bor? 12 ta. 10 ta. 3-chi qorin bola qo'najin 10 ta sutga. Bozor 27 deysizmi? Ta. 27 ni 27 ustida aloqa chiqishaveradi, xudo xohlasa. Telefon nomer 93 662 79 79 nomeriga aloqa chiqaverasizlar. Serobami ol telefon qilishaveradi akamizga, telefon aloqa chiqaverasizlar akalar. Laglab bosib turinglar. Ketdim, davom etamiz. Yirigidan so'raganlar akalar, voy joning sog'lik. Turuvdi qaranglar, turuvdi. Ko'z tegmasin. Tutamdi qaranglar, tutamdi. Mushtdek keladi-yu, ko'z tegmasin. Aka, necha pul ekan bu? 45 million qilishdi aka. 45 qilishdi, bermayapsizlar. Yo'q. Ota, nechinchi qorin? Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa bola novvos, ha? Nechta suti bor? 15 ta. Ikkinchi qoringa bola novvos 15 litr sutga, bo'ylari 1.45-50 plus minusga akalar mana. Turuvdi qaranglar. Juda yirik mol ekan, ko'z tegmasin. Quva mol bozorida turibdi akalar. Ana juda o'tdi-da shu. Bir yo'l o'tkazing. Ye ana. Endi boshqacha bo'ldi. Telefon nomer qo'ying. Aytavering, usta, telefon qilishadi-da. Sotilmay qolsa. Yo'q, sotilmay qolsa ham qilmas. Barakasini bersin. Ketdi, davom etamiz. Uzr, uzr. Voy, mana qaranglar, ya akalar. Shuni tutam ko'rganmisizlar? Ko'z tegmasin, haqiqat degan, ey. Qoraga assalom. Necha pul ekan? 35 million. 35 kam bor. Nechinchi qorin? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Nechta suti bor? 10 ta sut. 10 ta sutga. Bola? 10. 10. Ikkinchi qoringa bola 10, 10 ta sutga. Bunaqa anaqa tog'li baklardan akalar turuvdi qaranglar, tutamam zo'r. Telefondan cho'chiya. Bozor qancha qildi aka? 26 ga bermay turibdi. 26 ga bermay turibsiz. Ustiga yurganga berasiz. Telefon nomer 90 537 65 00. Qoraga qancha bo'ldi? 37 millionga baraka o'tdi. Bola ovoz, sutlari bir 12-13 litr. Bu ham sotilyaptimi? Mana akalar. Sariq oqidan deydi-yu, nomini bilmayman, ammo chiroyli mol ekan. Turuvdi qaranglar, turuvdi. Voy joning sog'ligi. Aka, nechinchi qorin? 3-chi qoringa bola? Bola 10. Nechta suti bor? 15 ta. Sinab olishaveradi. 3-chi qorin bolani ovoz 15 taga. 10 bola. Sinab olishga berilaveradi. Ha, bola 10 ha? Adashib ketdim uzr. 3-chi qorin bola 10 15 ta sutga. Bozor qancha qildi? Bozor eshitgan. Eshitganingiz. Necha pul aytyapsizlar? 45 million kam bor. Telefon nomer 91 670 20 21 50. Jonim sog'ligi. Aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Chiroyligidan molni originaldan so'raganlar. Aka barakasini bersin. Barakasini bersin. Sizdanmi aka? Necha puldan aka? 90 millionga oldik. 90 ga oldi jupini. Foyda berganiga sotaverdik. Foyda berganiga sotaverasiz. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin ikkoviga. Ikkovi ham ikkinchi qorin. Bolalari? Bunisi Navoz, nariga 10. Bunisi Navoz, nariga 10. Nechtadan suti bor? 20 ta yengil ko'rib bor. 20 ta yengil ko'rib. 25 tadan suti bor akalar mana. Turuvdi qaranglar. Bunisi 10. Mana, tutamlar qaranglar. Rossiyskini originallardan akalar mana. 45 dan olinib jupi 90 ga, ustiga foydasini bergan, olib ketaversin deya mana. Telefon nomer 91lik. 91lik 127 127 71 71 81 nomerga aloqa chiqaverasizlar akalar mana. Turudi qaranglar, juda yiriklar ekan akalar. Bo'ylari 1.45 plus minus o'ynaveradi. Mana. Turudi qaranglar. Joning sog' bo'lsin. Barakasini bersin aka. 2026-yil 3-may sanasiga Quva mol bozorida bo'ldi. Ena bola sigirlar narxlari bilan tanishdik. Keyingi videolarda bo'g'oz sigirlar va yosh g'unachilar narxlari bilan tanishamiz. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib, layklar bosib qo'yamiz akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha qolamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.